Oyimni qaranglar, chiroyli bo'lyaptilar-da. Короче, aytdimda, oyi, Amerikadan kelyapman, san tog'da chiroyli ro'molim o'rab chiqaman dedilar. Oyi, yaxshi turibdi bu ham. Lekin oyi, baribir mana bu o'zingizni ro'molingizga yetmaydi. Mana bu yerda anaqa tikib qo'ygan gullaringiz bor-u, oyi, mana shuni o'ray qoling. A, подписчик lar, o'zinglar aytinglar. Bitta ro'molimni topolmayapman. Nimaga? Qayerga qo'ygan bilmayman. Voy, o oyi, ja ro'mollaringiz ko'p ekan-u. Kerakmi? Ya, man kerak emas. Oh, o har xillardan bor ekan-u. Topdingizmi ani qidirayotganingizni? A, mana shumi? Bo'ldi, mana shuni o'ring, oyi. Mana oyi, endi bu ro'molingiz chiroyli turibdi. Eskida ham u kimga yoqadi, bolam? Akalar, yoqyaptimi sizlarga? Yoqqan bo'lsa, mana shu ro'mollarga bitta layk bosib qo'yinglar. Oyi, sizgacha Amerikadan zo'r shokoladlar olib keldim. Rahmat, rahmat.